Bugün Bağdat'ta -9. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor ve biznes kanalının hurmatli obunachilari. Bugünkü videomuzda narxlarni bir yangilab qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Manzil Farg'ona viloyati Bağdat tumani Sho'r qishloq qishloqdan bo'lyapti. Pechkalarimiz, KAMAZ pechkalarimiz 250 ming so'mdan. Narxlar o'zgargani yo'q, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Aprilka pechkalarimiz 200 ming so'mdan. Lesalarimiz 1,5 stenkasi 740 ming so'm. Mana bu yerda 1,7, ya'ni oyoqlari 1,7, kashaklari 1,7, paddoni bilan X kashagi 1,6. Bularni 780 ming so'mdan beryapmiz. Kuruchokli variant 780 ming so'mdan. Bir tonnaliklar 650 ming so'm, ikkitalik qo'y qo'ramiz 1 million 800 ming so'm. Shu yerni olib ketadigan bo'lsalang, uchtalik qo'y qo'ramiz 2 million 800 ming so'm. Pollar o'sha 2,5 rossiyski taxta. Alohida bo'ladi, tepasi alohida, pastasi alohida, ya'ni yig'iladigan variantda. Musurlar, o'xirlari musur bo'ladigan bo'lsa, bunday qilib tashlanaveradi. Xolasangiz o'rtalarini olib tashlab turib, o'pishi qo'y boqishingiz mumkin. Greta 6 ta qo'y. Bo'lmasa o'sha alohida alohida 3 ta qo'y boqiladi. Suvdishlariga joylar bor. 2 million 800 ming so'm. Ichkarida yana 2 ta bor, tayyor bo'lyapti, xudo xolasa. Ular 1 million 800 ming so'm. Ular yig'ilmaydigan variantda. Belanchaklarimiz 250 ming so'm. Bu kattaroqlari ustida pardasi bo'ladi. Bular 400 ming so'mdan berilyapti. Bu yig'iladigan variant. Bo'ldiga ekali. Dalshi yuridigan bo'lsak, aravalarimiz bir g'ildirakli aravalar 400 ming so'mdan, mashina balon ham bor, skuter balon ham bor. Konteyner sot, konteyner lis. Mana mashina balonlari ham bor, xudo xolasa. Kelaverasizlar. İki g'ildirakli aravalarimiz 700 ming so'mdan, hurmatli obunachilar. Xo'sh, o'choqlarimiz 70 ming so'mdan, ya'ni 70 ming so'mlik 12 litr, bu yog'i o'sha 150 litrgacha, 150 litrlari 200 ming so'mdan, xudo xolasa kelishtirib beriladi. Mol o'xirlarimiz 2 metrliklarini 300 ming so'm beryapmiz. Kami bor. Buni 500 kilolik, ya'ni yarim tonnalik, bu ham o'sha suv ohakka bo'laveradi, usti ochiq varianti. Konteyner tomlisidan qilingan. Bunimizni 550 beryapmiz. Mana bu yerda 1,5 tonnalik bor. Bular 650 ming so'mdan. Usti ochiq. 1 tonnalikda usti bek 800 ming so'm, qo'y o'xirlar 180 ming so'mdan 2 metrliklari. 2,5 tonnalik 950 ming so'm, bu 550 kilolik 650 ming so'm. 550 kilolik qopqoqli usti bek variantidan 650 ming so'mdan. Jodilarimiz bor, bular o'sha somon, poxol, qog'oz klyenka, hamma narsa maydali edi. Bular 350 ming so'mdan. Xo'sh, mana bunday atala bochkalar, atala idishlarimiz bor. Ya'ni tagi o'choq, tepasi o'sha qozon vazifasida bajaradi. 525 litr suv sig'adi, ya'ni yarim tonna. Bunimizni narxi 600 ming so'm. Agarda bundan kattasi yo kichinasi kerak bo'lsa, tayyorlab berilaveradi. Ichkarida hozir 350 litrlisi tayyor bo'lyapti. Ular 550 ming so'm. Bular 600 ming so'mdan. Somon idishlar katta razmerdagi, ya'ni 1.16 ga 40-60 razmeri, narxi 250 ming so'mdan. Mini karetalarimiz 250 ming so'm. Katta karetalar 480 ming so'm. Standart karetalar 300 80 ming so'mdan. Manzil Farg'ona viloyati Bog'dod tumani, Sho'r qishloq qishloqdan kelaverasizlar. Hurmatli obunachilar.